Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi faoliyatiga oid ko'tarilgan savol va murojaatlarga javob beraman. Birinchi savol. Xususiy klinikalarda test narxlarini biron bir tashkilot tomonidan nazorat qilinadimi yoki ular o'zlari xohlagan narxda testlarni o'tkazishlarga ruxsat beradimi? Xususiy klinikalar olib keladigan testlarni o'zlari sotib oladi. Shundan kelib chiqib, narxlarni o'zlari belgilaydi. Assalomu alaykum. Farzandim 2-chi guruh nogironi. Avgust oyida muddati tugaydi. Karantin paytida qayta ko'rikdan o'tsa bo'ladimi? Javob: Muddati tugagan bo'lsa, ko'rikdan o'tishingiz mumkin. Guruh nogironligi beruvchi muassasalar parallel ravishda ishlab kelmoqda. Koronavirusga chalinganda ko'proq suv ichish to'g'risida maslahat berishdi. Bu suv issiq holda ichilishi kerakmi yoki iliq bo'lishi kerakmi? Koronavirusga chalingan bemorlar 30-37 gradus atrofida suyuqliklarni ichishi mumkin. Lekin bemorda isitma 38 gradusdan va undan yuqori bo'ladigan bo'lsa, issiq ichimliklar va suyuqliklarni ichish mumkin emas. Ovqatlar temperaturasi ham 37-40 gradus bo'lish kerak. Koronavirus bilan kasallanganlarni davolaydigan shifoxonalarda tibbiyot oliygohi birinchi kurs bitirgan talabalar sanitar sifatida ishlasa bo'ladimi? Sanitar sifatida hozir ishlash mumkin, faqat o'qishning ta'til vaqtida. Я перенес коронавирусную инфекцию. Нужно ли мне оставаться дома и можно ли не носить маску? В этом случае необходимо соблюдать такие же меры профилактики, как и здоровым людям. Избегать массовых скоплений людей, мыть руки, носить маску. Даже после полного исчезновения симптомов человек может продолжать оставаться опасным для окружающих в течение 10-14 дней. Xotinim homilador, avgustda tug'ishi kerak. Chilonzor tumanidagi 7-chi tug'ruq kompleksiga yo'llanma berilgan. Borsak, u yer koronavirusga chalingan homilador ayollarni qabul qilishga mo'ljallandi, deya kiritishmadi. Endi vaziyat qanday bo'ladi? Qaysi tug'ruqxonaga murojaat qilsak bo'ladi? Toshkentda 3-chi va 7-chi tug'ruqxonalar koronavirusga chalingan homilador ayollar uchun mo'ljallangan. Lekin bunaqa vaziyatda tegishli umumiy amaliyot shifokori va poliklinikadagi akusher-ginekolog yordam beradi. Ular bilan bog'langan holda homilador ayolga boshqa tug'ruqxonaga yo'llanma beriladi. Koronavirus bilan kasallanganda buyrak bilan bog'liq muammolar ham yuzaga chiqishi mumkinmi? Koronavirus infeksiya fonida surunkali buyrak kasalliklari avjlanishi mumkin. Shu holatlarda ko'proq COVID-19 og'ir kechishida buyrak shikastlanishi kuzatilishi mumkin. Buyrak patologiyasi bilan bog'liq muammolarni oldini olish maqsadida vrach tomonidan tegishli laborator ko'rsatkichlar nazorat qilinadi. Misol, umumiy sidik analizi, kreatinin miqdori, buyrak kaptokchalar filtratsiyasi va boshqa ko'rsatkichlar. Axborot vositalarida koronavirus infeksiyada bir xil qon bosim pasaytiruvchi dori vositalarini qabul qilmaslik kerak deyilgan. Shuning uchun men shu dorilarni ichishi to'xtatgan edim. Endi birinchi bir haftadan beri qon bosim oshib boryapti. Nima maslahat berasizlar? Pandemiya boshlang'ich davrida ikkita guruh gipotensiv dori vositalar bo'yicha shunga o'xshagan ma'lumotlar bor edi va muhokamalar bor edi. Lekin bugungi kunda Yevropa kardiologlar jamiyati tomonidan aytilgan barcha vrach tavsiya qilingan bosim pasaytiruvchi dori vositalarini doimiy ravishda qabul qilish kerak. COVID-19 da bu dorilarning nojo'ya ta'sirlari yo'q. Virus simptomlari bo'lmagan insonlar COVID-ni yuqtirish mumkinmi? Infitsirlangan insonlarda simptomlar mavjud bo'lmasa ham infeksiyani yuqtirish mumkin. Aynan shuning uchun testga asoslangan holda inson o'z-o'zini izolyatsiya qilish kerak va atrofidagilar bilan kontakt chegaralash lozim. Faqat shu yo'l bilan yuqish zanjirini uzishimiz mumkin. Keyingi savol. Meni tana vaznim oshgan,
Vrach statin dori vositasini ichishi buyurgan. Dorilarsiz davolansam bo'ladimi? Agar sizga vrach shu dori vositasini buyurgan bo'lsa, unga asos bo'lgan. Ovqatlanish tartibiga rioya qilgan holda statin dori vositalarini qabul qilish lozim. Ilmiy tekshirishlar bo'yicha COVID-ni yengil va o'rta og'ir kechishida aynan to'xtatilmaydi bu dori vositalarini qabul qilish. Chunki statin preparatlar ham immunomodulyator effektiga ega. Могу ли я заразиться коронавирусом через мобильный телефон? Вероятность заболеть через мобильный телефон высокая. Это контактный путь передачи. Следует регулярно обрабатывать сам телефон антисептическими средствами, особенно там, где корпус гаджета соприкасается с лицом. Если есть чехол, то его при обработке нужно снимать и обрабатывать отдельно. Для борьбы с коронавирусом лучше использовать средства на основе спирта. Коронавирус инфекцияны алдын алыш мақсадыда иммунитетні ашыручы дару васталарны қабыл қылсам боладымы ва қайсы даруларны ичиш мүмкін. Коронавируске қаршы иммунитетні ашыручы дару васталар йоқ. Lekin sog'lom turmush qoidalariga amalga oshgan holda immunitetni mustahkamlash mumkin. Va oxirgi savol, nimaga bir xil COVID bilan kasallangan bemorlarda hid va tamni sezuvchanligi yo'qoladi? Bir xil bemorlarda yo'qolmaydi. Bu koronavirus infeksiyami yoki boshqa infeksiya belgilarmi? Olimlar tomonidan hid va tamni yo'qolishi bu to'laqonli COVID kasalligining klassik simptomlari hisoblanadi. Faqat ular hamma bemorlarda namoyon bo'lmaydi. Bu kuzatiladigan simptomlar COVID-19 yengil shaklida o'tishini ehtimoli yuqoriligini bildiradi. Lekin vrachga vaqtida murojaat qilinish tavsiya etiladi. Bugundan kelib tushgan savollar shundan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.